Tobora kunlar sovib, kuz-qish mavsumi boshlanishi bilan odamlar yashab turgan uy va xonadonlarni hamda ish joylarida isitish moslamalaridan foydalanish ko'rsatkichi oshadi. Tabiiyki, bunda insonlarning aksariyati isitish tizimining eng kam xarajatli va samarali jihatlariga e'tibor qaratishadi, ammo isitish pechlari qanchalik bardoshliligiga yoki yoqilg'i tabiiy va suyultirilgan gaz anjomlarini soz yoki nosozligini tekshirish kamdan-kam xonadonlarda uchraydi. Shu bois favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari esa sergaklikni yanada oshirish maqsadida xonadonma-xonadon yurib tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borishmoqda. Bu faslda xizmat mashinalari 4 karra ko'proq jalb qilinishiga kirishiladi. Andijon viloyati Baliqchi tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari bu mavsumda jadallik bilan ishga kirishdi. Tuman mutasaddilari qator hamkor tashkilotlar bilan birgalikda yong'in xavfsizligi oyligi doirasida keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazdilar. Unda asosan aholi yashash xonadonlari, ijtimoiy soha obyektlari, yangi qurilayotgan binolarda talab darajasidagi yo'riqnomalarga qat'iy amal qilish yuzasidan tushuntirishlar olib borildi. Barchamizning maqsadi bitta deydi tuman inspektorlari bu yilgi kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish. Negaki uyda yolg'iz qariyalar, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmaslik, isitish anjomlaridan to'g'ri foydalanish hamda yong'in talofatlarini keltirib chiqaruvchi omillardan hushyor bo'lishlikka chaqirildi. Bunda ko'proq maktab o'quvchilari va yoshlar o'rtasida ham seminarlar, amaliy mashg'ulotlar, ko'rgazmali eslatmalardan foydalanilib, yoshlarning bu borada nimalarga amal qilish kerak degan savollarga javob berildi. Aholi ko'p to'planadigan joylarda mavzuga oid bannerlar, plakatlar aholiga namoyish qilindi. Bu kun Akmal Moydinov, Andijon.